o'zbekiston respublikasi prezidenti matbuot xizmati Xabarga ko'ra o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev bugun afg'oniston islom respublikasi prezidenti muhammad ashraf g'ani bilan telefon orqali muloqot qildi suhbat avvalida ikki davlat rahbarlari bahoriy navro'z ayyomi munosabati bilan bir birlarini samimiy qutlab eng ezgu tilaklarini bildirdilar ushbu farovonlik va yangilanish bayrami do'st xalqlarimizning madaniy ma'naviy merosi mushtarakligi tinchlik va ravnaq yo'lidagi orzu umidlari ramzi bo'lib kelayotgani alohida ta'kidlandi davlatimiz rahbari shuningdek ashraf g'anini afg'oniston prezidenti etib saylangani bilan tabrikladi hamda unga mamlakatda barqarorlik va izchil taraqqiyotni ta'minlash borasidagi ustuvor vazifalarga erishishda katta muvaffaqiyatlar tiladi ashraf g'ani o'z navbatida tabrik uchun shuningdek afg'onistonda tinchlikka erishish va mamlakatni ijtimoiy iqtisodiy tiklash yuzasidan ko'rsatayotgan ko'magi va faol sa'y harakatlari uchun o'zbekiston rahbari shavkat mirziyoyevga samimiy minnatdorlik bildirdi afg'oniston prezidenti o'zbekiston respublikasi prezidenti tashabbusi bilan 2 yil avval o'tkazilgan afg'oniston bo'yicha toshkent xalqaro konferensiyasi muhim voqea afg'on muammosini tinch yo'l bilan hal etish bo'yicha siyosiy jarayonni boshlash manfaatdor tomonlar muloqotining o'zaro maqbul shakl va mexanizmlarini izlashda boshlang'ich nuqta bo'lgani qayd etildi muloqot chog'ida mintaqada yangi turdagi koronavirus infeksiyasi tarqalishi bilan bog'liq joriy vaziyat va ko'rilayotgan chora tadbirlar muhokama qilindi prezident ashraf g'ani o'zbekiston koronavirusga qarshi kurashishda ko'rsatayotgan amaliy ko'magi uchun alohida minnatdorlik bildirdi mamlakatimiz mutaxassislari tomonidan bunyod etilgan va ekspluatatsiya qilinayotgan Xayraton mozori sharif temir yo'li shuningdek elektr energiyasi oziq ovqat va sanoat mahsulotlari yetkazib berilayotgani hamda savdo va gumanitar yuklarning yurtimiz hududi bo'ylab tranziti hech qanday to'siqlarsiz amalga oshirilayotgani va ko'rsatilayotgan boshqa yordam ushbu pandemiyaga qarshi kurashihda muhim omil bo'layotgani ta'kidlandi davlat rahbarlari harakatlarni yaqindan muvofiqlashtirishni davom ettirish hamda ikki mamlakatdagi sanitar epidemiologik holatni nazorat qilish borasida qat'iy choralar ko'rish muhimligini qayd etdilar prezidentlar ikki tomonlama avvalo savdo iqtisodiy energetika va transport kommunikatsiya sohalaridagi hamkorlikning dolzarb masalalarini ham ko'rib chiqdilar shuningdek xalqaro ahamiyatga molik masalalar yuzasidan fikr almashdilar afg'onistonning barqaror taraqqiyotini ta'minlash va xalq farovonligini oshirishga qaratilgan qo'shma infratuzilma loyihalarini ishlab chiqish va amalga oshirish borasidagi say harakatlarni faollashtirishga kelishib olindi